Tekshiruvdan servisga tamoyili soliq tizimini jazolovchi mexanizmdan ko'ra qo'llab-quvvatlovchi va servisga yo'naltiruvchi platformaga aylantirmoqda. Urganch shahar soliq inspeksiyasi mutasaddilari tomonidan mazkur tamoyil asosida olib borilayotgan ishlar har bir tadbirkorga individual yondashuv asosida amaliy yordam ko'rsatilmoqda. Xususan, tadbirkorlik subyektlari bilan o'tkazilayotgan uchrashuvlar natijasida ishbilarmonlar faoliyatidagi kamchiliklar joyida hal etilib, qonun buzilishlarining oldi olinmoqda. 2007 yildan beri man Urganch savdo uyida faoliyat ko'rsataman. Shundan buyana oldin yakka tadbirkor, bugungi kunda MChJ uch xodimimiz bor ishlaydigan. Soliq xodimlari shu har oy bizlarga tushuntirib ketadi buxgalteriya taraflama. Bugun shu soliq xodimlari shu ozgina kamchiliklarimiz bor ekan buxgalteriyamizda, отчет larimizda, shularni bartaraf etishimizga yordam berib ketishdilar. Qolaversa, shu yashirin iqtisodga qarshi tushuntirish ishlar olib borib turibdilar. Naqd pul to'g'risida hozir elektron pullar chiqib ketdi, hozir ansotroq ishlash ham ansotroq, biz uchun ham yaxshi. Aytish joiz, soliq tizimida olib borilayotgan islohotlar natijasida tadbirkorlarga xizmat ko'rsatish sifati izchil yaxshilanmoqda. Endilikda asosiy e'tibor tekshiruvdan ko'ra tushuntirish va ko'mak berishga qaratilyapti. Prezidentimiz tomonidan chiqib turgan yana zargarlik buyumlari faoliyati bilan shug'ullanuvchi savdogarlar uchun bir qancha qulayliklar chiqdi. Yana bu yil, yana 2026 yilda qo'shilgan qiymat solig'i bizani ish faoliyatimizga kiritib kelindi. Lekin bunda 12% НДС da o'tirgan bo'lsak, prezidentimizni farmoni bilan bu tadbirkorlarga yaratib berilgan qulayliklarini natijasida biza yana 80% pulimizni qaytib oldik. 4 oy davomida, yana masalan, yanvar, fevral, mart, aprelni oladigan bo'lsak, 50 million so'm pulimizni biza qaytib oldik firmamiz. Bu bizlara davlatimizni tomonidan ko'rsatilgan katta qulayliklar. Endi qolaversa, yana soliq xodimlari bizani kelib yangi qonunlar bilan, qarorlar bilan tanishtirib turibdilar. Bundan asosiy maqsad yashirin iqtisodiyotni oldini olish. Bu biza uchun ham yaxshi, davlatimiz uchun ham yaxshi. Soliq xodimlari yana masalan, bizada kamchiliklar bo'ladimi yoki hisobotlarni vaqtida topshirmay qo'yamizmi yoki yangiliklar chiqib, shu qonunda shu yangiliklar chiqsa, bizani kelib ogohlantiradilar, bizlarga tushuntirish ishlari olib boradilar. Bu orqali xatoliklar oldindan aniqlanib, ularni bartaraf etish bo'yicha amaliy yordam ko'rsatilmoqda. Tekshiruvdan servisga tamoyili tadbirkorlik muhitida ishonchni mustahkamlaydi. Bu esa biznes faoliyatining barqaror rivojlanishiga, qonun buzilishlarining kamayishiga va iqtisodiy faollikning oshishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi.